Ekanmiz, ertalabdan yuzimizni tozalab oldik. Voy, olifta sassiq, yuzing tozalaguncha uying tozala. Sovchilikka keluvdim. Светdan keling, мусордан keling, lekin sovchilar kelmasdi. Keling, keling. Ostonani supurgani keldik. Sovchilikka deng. O'zi sovchilikka ana tozalash ham kerak ekanda bu yoqlarni bir. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Spektakl qo'ymanglar yalog'ini. Manga qarang, molla aytsang aybini aytib sot deganlar. Dangal dangal ayblarni aytamiz, men ham aybimni aytaman. Ichkariga kiraylik, qolgan aybingizni keyin aytasiz. Qizlarim borgan joyini gullatadi. Tayyor gulni quritgan-ku. Ona, bu tentak-ku. Sog'lom odam senlarga sovchi bo'lib keladimi? Kasalmisiz? Yo, bu quvvatdor yurakka. Qizlar sirini eshitamiz deyapmiz-ku. Unda ikkita ichib oling. Lekin qizlarim rosa boylikka o'chib, boboyni yaxshi ko'radi. Как раз men 30 ga kirdim, почти boboy bo'ldim. Uyingizda kuchuk mushuk boqasizmi? Nimaga unaqa deyapsiz? Kimdir yeyish kerakmi bular pishirgan ovqatni? To'g'rim, qaniydi? Ha? Bitta eng katta aybi 11 gacha uxlayman. Kallang saharda turib balo bormi? Как раз ketmonga dasta qo'yganda bir-biringlarga mos ekansizlar. Mehriban aile, biz mehriban aile.